Bugün yekşembe akşamı mahallede yine çakpelek. Assalamu aleyküm. Hürmetli üstadlar, hemkesbler, hürmetli hanendeyi, sazendeler. Assalamu aleyküm. Kursetuğumuz mihmanları. Bugün bir nesene ayeti ötüşüm kere, bana şu avalan var, sizlerine mana şu bahar bayramını tebrikliyim ben. Sebebi ki mana birinci baharı, birinci ayda koşalak, koşalak bayramlarınız var. Mana birincisi, mana güzel hatın kızlarımızı bayramı 8. Mart bulsa, ikincisi mana Navruz'u alem. Mana şu sebeple mana bugünkü oturgen güzel, latafatli ayarlarımızı şu kırp geliyatken bayram bilen. Tebrikliyim ben, sağ buluyla, selamet buluyla, daim şuna kadar güzel buluyla. Ayolunu erdakla, ayolunu erdakla, kuzlarınki sürt, onu ul pakize parmaklarını. Ayolunu erdakla, kuz yaştan erd, Huda yarlakagen yanaklarını. Ayolunu erdakla, kunglige kara, ayama yeryüzün gevharlarını, hafız dey tantı bul, halige bahş et dünyanın en güzel şehirlerini, onalar payige payandaz eyle, cehan saltanatın bayraklarını, ayalını erdakla, kuzlerinde sürt, peygamber sığıngan ayakların dedi şair adibimiz Hamraqul Asqar. Dar hakikat ayollarımızı, onalarımızı, opa singillarımızı qancha boshimizni ko'tarsak shuncha oz. Yaxshi ham sizlar borsizlar. Boringlarga shukr ayollar. Sizlar borsizlar mana xonadonimizni chirog'i yoqib. Sizlar borsizlar uyimiz Saramjon sharishda qozonimizda bir narsalar biqillab qaynab turadi, bola chaqamiz tinch. Sizlar borsizlar mana biz bemalol o'z yumushlarimiz bilan ko'chada bemalol bexavotir yura olamiz. İlahim sağ buluyla, selamet buluyla, munis, dua goy ona hallarımızı, latafetli, güzel opa singillerimizi, kızlarımızı, ciğerlerimizi, nebirlerimizi, barinki barcha ayollarımızı, mana şu kırp geliyatken 8. Mart bayramından çün yürekten barak, bat itemen, sağ buluyla, selamet buluyla, hiç kaçan silahını bahari kuterin ki bayramanı keyfiyat terk etmesin. Bugün bana ko'rsatuvimizga dostlarımızı taklif qilganmiz. Dostlar bilen didorlash bu qandaydir bir odamga bir quvonch, baxt baxsh etadi. Mana bugün xonandalarimiz, mana qiziqchilarimiz, raqqoslarimiz, mana raqqosalarimiz, dostlarimiz, akalarimiz o'tirishibdi ustozlar. Men hozir so'zi o'zi mana shu paytda bizani bir an'anamizga ko'ra ko'rsatuvimizni chiroyli bir qo'shuv ketish kerak. Agar yo'q demasanglar hozir bir qo'shuvdan boshlar edik, keyin suhbatimizni davom ettirsak. Men hozir allaqachon xalqimizni dilidan, tilidan joy olgan xonanda mana bugun tashrif buyurganlar Anvarbek Sobirov mana o'tiribdilar. So'zni bularga bersam, chiroyli bir qo'shuvdan boshlaydik, suhbatni keyin qilamiz. O'zingizda, hayotingizda, masalan, sahnada, safarlarga chiqqanda qanaqa bir qiziq voqealar bo'lgan, qani bir bo'lishing endi. Endi hozir esimga tushgani shu. Xo'p. Meni doim Anvar aka Sanayev bilan familiyamni adashtirishadi-da. Bir kuni Qashqadaryoga mana shunday hosil bayramiga bor, Navro'z bayramiga. Juda katta davra tashqarida bo'lyapti,
dalada bo'layapti, katta sahnaga bizi o'sha mahalla raisim o'sha nima e'lon qiladigan odam chiqdi, katta yoshi kattaroq odam ekan. Mana dedi, hozir sizlar uchun xizmatga mana Toshkent azimdan shu Xorazm san'atini Komiljon otani yozublardan keldi. Ana shularni mana Ortiq otajonovlar mana shularni davomchilaridan bo'lgan Og'abek Sobirov ukasi Anvar Sanayev kelgan dedi. Keyin xalq kulib yuborgandan bechora o'zi sezib qoldi birpasda. Ye, uzr, uzr. Anvarjon Sobirov kelgan dedi. Rahmat, rahmat Sobir. Endi xonandalardan boshladik. Men mana hozir sözü dostum desem yolg'on bo'lmaydi. Mana juda ko'p yillardan beri birga ko'plab safarlarga chiqdik. Mana chet el mamlakatlarida bo'ldik birgalashib. Hozirgacha mana ko'rishib turamiz, gaplashib turamiz. Juda hazilkash bir inson o'zi. Lekin shunga qaramasdan bizga ayniqsa shu haligi safarga chiqqanimizda shu avtobusda ketilayotganda endi haligi konsert zallariga ketayotganimizda juda ko'plab qiziq-qiziq voqealarni gapirib berardilar. Endi bugun gapiraolamanmi yo'qmi bilmayman, lekin men sizlarga eslatib qo'ymoqchiman. Bugun mehmonimiz Botir Zokirov nomidagi orkestri, badiiy rahbari O'zbekiston xalq artisti Mansurbek Toshmatov. Xo'sh, hozir siz ana shu safarlarni esladingiz. Safarlarga borganda mana shu gostinitsa mehmonxonaga joylashamiz. Ana shu paytda kim bilan turadi, o'sha taqsimlanayotgan paytida oxiri menga navbat kelganda Mansur aka siz bugun Toshmatov bilan turar ekansiz deb hazillashardi doim. Endi ona ana shu ali ism ot payrovi bo'lib qoldi-da. Shuning uchun men yana bir yaqinda bir ikki kun chamasi bir kafega tushib kirib qoldim. Kafega kirsam, kafening egasi tanib qoldi shekilli, oldimga kelib, shu ko'zimga issiq ko'rinyapsiz. Bu yerga siz san'atkor bo'lsangiz kerak. Bu yerga ko'p san'atkorlar keladi. Mana yaqinda Mansur degan bir familiyasi esimda yo'q deydi. O'sha ham keldi. Keyin undan keyin yana bitta Toshmatov bir degan bir katta bir san'atkor ham kelib ketdi. Endi o'zingiz kim bo'lasiz? Dedi, men o'sha Mansur bilan Toshmatov qo'shsangiz, men o'sha bo'laman. Gapiraman desangiz gap ko'p. Endi qo'shiqlarimizni taqdim etaylik ayollarimizga. O'sha bir latifa kelib qoldi, hozir gapiraman desangiz gap ko'p deganlarga. Apandi qo'shnisiniki o'g'irlikka tushibdi uzumzorga. Qo'shnisi ushlab olibdi. Uyalmaysizmi apandim? Bir gektar joy hammasi uzum bo'lsa xuddi manikidek. Kelib-kelib yon qo'shni bo'lsak, manikiga uzumzorga tushasizmi? Desa, mani o'g'irligimni gapirgandan ko'ra xotiningizga qo'shib bersangiz o'lasizmi debdi. A sizni o'g'irligingizdan mani xotinimni qo'shinmi daxli bor desa, ko'rdingizmi? Gapiraman desa gapdan gap chiqib ketaveradi. Я встретил девушку полумесяцем брошь, на щечке родинка и в глазах любовь. Ах, это родинка, меня с ума свела, разбила сердце мне покоем тела. Я потерял ее вместе с нею любовь, на щечке родинка полумесяцем бровь. Ах, эта девушка меня с ума свела, разбила сердце мне покой взяла. Ах, эта родинка меня с ума свела,
дается мне покой и дела. Sağ olun, çarçemeyin. Bana yaşlarımızda talim terbiye verip ki var siz, bana koşuculuğu, sanatı bu içe. İlahi, bana orkestrge başsız, şunda hiç kaçan çarçemeyin, çırali çırali koşuların yetip, halkımızı kursan kılıp, bana sizi şakırtlarıyızdan, bana şuna hangi çırali uyduz bir okşayan koşuların yetiyorsun. Rahmat, rahmat. Sağ olun. Rahmat, rahmat. Salamat bu günler. Rahmat. Hiç kimse sıramaz. Ayol zot haqida uni tengsiz latofati, nafosati sohibi ekanligini haqida tariximizda juda ko'p shoirlarimiz, mutafakkirlarimiz ko'p gapirishgan, ko'p yozishgan. Bugun mana davramizda hammalarga tanish bo'lgan ham aktyor, ham rejissyor, ham shoir degan bo'ladi. Mana qizu-qizu hangomalarni O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi mana Jabor akan toshib o'tiribdilar. Gulduroz qarsagilar ostida Jabor akan deb so'z beramiz. Marhamat. Avvalambor assalomu alaykum. Butun mana shu mahalla kanalidan barcha diqqatlarini jalb qilib mana shu ajoyib tomoshani ko'rib turgan barcha tomoshabinlarga. Qolaversa, mana yuqorida san'atkorlarimiz juda chiroyli so'zlar aytdilar. Bunaqangi so'zlardi. Hammasi yaxshi so'zlar bu ayollarga taalluqli. Gulga qiyoslaymiz. Shirinlikka qiyoslaymiz. Bularda hamma unvonlarni olib bo'lgan ayollar, ona, opa, singil, yor. Bunaqangi so'zlarda hammaga ham ta'riflab bo'lmaydi. Ayollarni oldida doim onalarni oldida, sevikli yorlar oldida, singillar oldida doim biz qo'limiz ko'ksimizda boshimizni egib salom beramiz. Bejizga emas. Endi mana shu xotin-qizlarimizning keladigan bayramlari bilan, yuqorida Kozim akam aytganlardek, o'sha Navruz bayramlari bilan bu bahor bayramlarga juda boy oy, barcha bayramlar bilan har qancha tabriklasak oz. Endi men bir qiziqarli voqea aytishyapti, mana Mansur akam ham aytib berdilar, Hofiz ham aytib berdilar. Bizning hayotimizda ham qiziqarli voqealar juda ko'p bo'lgan. Bittasi mana bizning oilamiz ham san'at sohasida konservatoriyani, undan keyin mana shu Mansur akamning dadalarini bilan birgalikda, G'anijon akam bilan birgalikda dutor chiqsilar ansamblda ishlaganlar. Keyin biz olib ketganimizdan keyin Qashqadaryoga biz dutor chalib yurganlar. Shu olib ketganmiz endi taqdir taqozosi bilan shunday bo'lib qolgan. Shu oilamga bir qiziqarli voqea sifatida men o'zim sovchilikka kelganman. Bu ham bir qiziqarli voqeada. Sababi kelgan sovchilar 3ta sovchi kelgan Qashqadaryodan kelguncha ozgina haligi ichimliklardan tanovul qilib yo'l-yo'lakay ozgina shirakay bo'lib kelishgan ekan. Endi Toshkentdan O'rta saroyga ularni olib borishga to'g'ri keldi. Men opalari faqat meni tanirdi, qolganlari tanimasdi. Opalarga iltimos qildim, opajon, men bularga endi yo'l boshchi bo'lib boray, meni kuyovligimni aytmang. Shuni bilan biz yo'l boshchi bo'lib nimaga bordik? Qaynatamizikiga bordik. Borsak hamma yig'ilgan, dodalar hammasi bir xonadonda o'tiribdi.
mehmonlar endi kelgan ozgina shirakayf yo'lda u bu haligi ichimliklardan iste'mol qilib kelishgan uyga kirib to taomlar dasturxonga tortilgunga qadar ular sekin uyqu tortib bitta ikkita qarasak uchalasi ham uxlab qoldi endi kimdir gapirish kerak biz o'sha paytda san'at institutini tugatganmiz keling bir aktyorligimizni sinab ko'raylik dedikda mana aytdim sizlarda mana qiz bor ekan bizda o'g'il bor yo'limiz uzoq qulchilikka keldik deb gap boshladim hammasi hayron qoldi bu yosh yigit men kuyov jo'rasi bo'laman kuyovlarizni maqtasak maqtashga arzigulik rosa og'zimni ko'pirtirib maqtadim xullas kalon maqtab hamma narsaga ko'ndirtirib to'yda chislolarini aniqlab bizda endi non sindirish patir sindirish degan narsa bo'ladi bir nikohli odamlar patir sindiradi bizda shuning uchun sizlarni men ko'rib o'tiribmanu lekin qaysi birlariz bir nikohli ekanlaringizni bilmaymanu shuning uchun kuyov jo'ra sifatida o'zim sindiraman nonni deb nonni patirni ham o'zim sindirib hammani oldiga bir bo'lak qo'yib yedirib majburlab yeysizlar yemasanglar bo'lmaydi deb hammani yedirib hisob kitobigacha qilib qachon to'y nima olib kelish kerak ular haligi ikkita qo'y bitta novvos desa man 15 kilogramm go'shtdan boshlab xullas kalon hamma hisob kitobni qilib ko'chaga shunday chiqsam rahmatli qaynonam endi bu voqeani ko'pchilik mani do'stlarim biladi tashqarigi eshikni tagiga quloqlarini tutib turgan ekanlar shunday chiqsam chiqib assalomu alaykum oyijon desam vaalaykum assalom bolam 500 kilometr joyga qizim ketyapti ya kuyov yaxshimi rosa maqtadingiz ye kuyovingiz juda zo'r qo'llarida bir oq qiyiqcha bor ekan shunday qilib mani belimga boyladi dedi sizga kelin muborak dedilar man aytdim sizga kuyov muborak oyijon yaqinda bor ekan rafiqalarim bilan birga mana umra safaridan qaytib kelishibdi ziyoratlar qabul bo'lsin ilohim hammamizga nasib qilsin shunaqa joylarga borish sizga sog'lik salomatlik katta rahmat kelganingizdan xursand bo'ldik bugun mana davramizda go'zal bir inson o'tiribdilar shu bizani ko'rsatuvimiz endi mehmoni desam ham to'g'ri kelmasa kerak bu mezboni sifatida ko'p yillar televideniyada ishlagan mualliflik ko'rsatuvlarini ko'plarini olib borgan mana bugun Lola opa Muslimova mana bizni ko'rsatuvimizda ishtirok etyaptilar Lola opa so'z sizga bir chiroyli o'zingizni bir tilak istaklaringizni bildiring assalomu alaykum aziz mehmonlar hurmatli teletomoshabinlar men bugun mana barcha ayollarni kirib kelayotgan xalqaro xotin-qizlar 8 mart bayrami bilan chin qalbimdan muborakbod etaman ayollar haqida gapirsangiz bir xayol nima qilib ketasiz chunki shifokorlikni olsangiz ham yoki ustozlikni olsangiz ham san'atkormi boshqa sohalarni olsangiz ham ayollar hammasini a'lo darajada bajaradi bundan tashqari oilani ham qoyillatib qo'yishadi faqat bitta narsa shu ayollarga ozgina mehr ozgina shirin so'z e'tibor bo'lsa bo'ldi u jonini fido qilib yuboradi men ayolni quyoshga o'xshataman quyosh charaqlab turganda ko'chaga chiqqaningizda qanday kayfiyatingiz ko'tariladi hamma ishlarni qilib tashlaysiz ishlaringiz unumli bo'ladi ayol ham mana shu oilani quyoshi deb bilaman ayol agar quyosh bo'lib charaqlab tursa bu oiladagi muhit bir boshqacha chiroyli bo'ladi birinchidan ovqatlar tayyor hamma yoq go'zallik hamma yoq ayniqsa xo'jayinini chiroyli dazmollab kiyintirib qo'ygan ham bu ayol bu oilada judayam bir boshqacha muhit bo'ladi mana bunday muhitda mana bunday jarayonda katta bo'lgan farzandlar albatta mana shu oilani mana shu mahallani undan tashqari butun bizni mamlakatimizga yaxshi inson bo'lib yetishadi men mana shu fursatdan foydalanib hamma ayolga mustahkam sog'liq go'zallik mehribonlik dunyodagi eng yaxshiliklarni tilab qolaman chunki siz ayollar bunga loyiqsizlar rahmat Lola opa sog' bo'ling sizni yana bir bor shu bayramlar bilan tabriklaymiz umringiz uzoq bo'lsin tani joningiz sog' bo'lsin bizani ko'rsatuvimizni faol ishtirokchisi ilohim doim shunaqa ishtirokchi bo'lib keling rahmat fayzingizga ko'z tegmasin assalomu alaykum ilohim sog' bo'lsin ustoz hozir bitta narsani aytdilar ayollarga faqat mehr beringlar ayollarga mehr bo'lsa yetadi dedilarda
Ustaz, fakat mihr bilan fakat mihr bilan cheklanib qolmayapsizlar. Keyingi paytda butun borimizni olyapsizlar. Xudoya umringlar uzoq bo'lsin. Ha. Erkak o'lib qutulmasa tiriklayin qutulolmaydi ayollarni dastidan. Endi ayollar bo'lmasa ham bu hayotning qizig'i bo'lmaydi. Boringlarga shukr. Bitta qarshak chalib qo'yinglar yana bir bor ustozga. Ayollarni o'zini bir falsafasi bor, mantiqi bor. Bir ayol osh qirayotgan ekan, bir piyola guruch yetmay qopti. Yugurib chiqib qo'shnimdan olib kelay deb shu guruchni solib osh tayyorlab qo'yay xo'jayinim kelguncha deb piyolani olib yugurib qo'shnisiga chiqibdi-da, eshikni borib qo'ng'irog'ini bosib poylab turib esiga tushib qopti. Bu qo'shnim debdi, yaqinda xotinidan ajrashuvdi. Xotini yo'q, erkak uyida. Hozir bu chiqsa-yu men bunga guruch ber desam, erimni ishtaligini bilib turib menga gap otishga shaylansa nima bo'ladi? Erim eshitib qolsa oilam buzilib ketadi. Mahalla kuy nima deb o'ylaydi? Ayollar o'ziga o'zi fikrlaydi, o'ziga o'zi xulosa qiladi, o'ziga o'zi qaror qiladi, o'ziga o'zi shart ijrosini ham bajaradi-da. Qo'lida piyolani ushab turib, kallasidan shu fikrlar o'tib, ungacha edi qo'shnida erkak bunda eshik ochib, assalomu alaykum, keling qo'shni desa, guruching boshingdan qolsin, bor yo'qol deb chiqib ketgan ekan. O'zini xayollari bilan deydi. Hozir mana aytishimiz kerakki, ayollarimiz har bir jafqada oldingi qadamda-da, oldingi o'rinlarda. Masalan, mana rahbarlar ham ayol, mana hozir shifokorlar ayollar, mana quruvchilar ayollar, har bir jafqada ayollarimiz erkaklardan hech teng bo'lib kelishyapti, hech qolishadigan joyi yo'q. Bugun shu ayollarimizni bir tabrikli, bir chiroyli bir qo'limdan keladigan hunarim bilan bir ko'rsatdi. Bugun O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, bir nechta xalqaro tanlovlar g'olibi, illyuzionist, mana Sattor akam o'tiribdilar. Islomov, bularga so'zni bersak, bir chiroyli Sattor aka bir fokuslardan haligidagi bir nimalardan hali bizaga bir narsalarni ko'rsatyotibdiz. Mana men 70-yinchi yildan buyon ishlab kelaman. Mana bir odam shu filarmoniyaga tavsiya qilib olishgan, Qahramon Dadayev degan bir inson bo'lardi, rahmatli. Men soqoq qishlog'idanman, Parkentda tepasidan. Hammanglar birinchidan shashlik yegani chiqinglar. Men bir ajoyib narsani aytib beraman. Qachon chiqinglar? Xohlagan paytida bizani soqoq mehmondo'st. Lekin Sattor akam taklif qildilar, hamma shashlikka ketdik. Mana yonimda Ziyomdaskam o'tiribdilar, bular Zarkentdan. Bular ham mehmondo'st, lekin bizadan keyin. Bir ajoyib kim bilan ketamiz? Arslanning ajoyib joyini gapirib beringda endi, hozir kelib qoldi. Bizga gastrolga juda ham ko'p borganman. Mana Hindistonda 10 marta bo'ldim, Afg'onistonda 10 marta bo'ldim. Ko'pchilikni o'barib ko'rsatgan insonlardanman. Bir kun gastrol bo'ldi, Bobo Murod Hamdamovni olib kelasiz dedi. Keyin Bobo Murod Hamdamovni guruhpasi bilan, hammanglar yaxshi bilasizlar, bizani majlisga chaqiradi oldin. Majlisda nima palojuna, nima yo'q, hammasi gap aytishadi. Shunda Hamroka degan bo'lardi, Hamroka doirachi bo'ldi. Ha. Meni sekin turtdi majlisda. Sattor nima o'vali dedi. Mana endi xazlashib qulog'iga shipillab kirsavun o'valing dedim. Bir mahal turib qarab turgan joyda to'xtalaring dedi. Shu bilan gapga alaqishib esimdan chiqib qoldi-da. Ertasi uchishimiz kerak Hindistonga. Ketdik, ertasi aeroportga chiqib meni turtyapti. 15 yil o'valdim deb kirsavundan. Keyin endi u kirsavun umuman o'tmaydi degan narsa Hindistonda eng hamma yaxshi savun-ku. Shu bilan borgandan so'kish eshitdim, keyincha so'kish eshitdim. 15 kundan keyin haligi aytdim, endi krizib yuraverasiz dedim. Shu bilan mana shunday kiydirishlar bo'ladi-da bizadan. Yidan ko'p kiydirishlar bo'ladi. Endi men u yerda ko'rsatgan fokuslarimni endi sizlar mana videoda ko'rishinglar mumkin. Bu yerda bizlar o'zimizda bilmaydi. Biz hamma joyda olqish olib kelganmiz, chiroyli nomerlar bilan. Men endi sizlarga bitta oddiy narsani ko'rsatib beraman-da. Yaxshilab tomosha qilib turasizlar. Marhamat. Ham o'rgatib, oldin o'rgatib qo'yadiganini gapirib, gapni o'rgatadiganini gapirib bering.
Mana ushlang. Mana ko'rdingiz baklash, ko'rdingiz. Ko'rdingiz. Mikrofonni ushlab turing. Baklashgan ochdik. Xo'p. Ko'rdingiz, hech narsa yo'q. Hech narsa yo'q. Endi siz mana qo'lingizga tanga bir tangani oling-chi, o'zmaki. Xo'p, mana. Ichiga soling. Mana tanga. Hammani ko'rib tursa tangani, to'g'rimi? Oddiy tangani olamiz. Tanga qaysi qo'limda? Chap qo'lingizda. Ichida nima bor? Hech narsa yo'q. Tangani soldik. Soldik. Qo'lingizni tek soching. Ko'rinib tursin. Probkada nima bor? Yo'q, hech narsa. Hech narsa. Tanga qayerda? Qo'lingizda. Probkani biramiz, qarang. 1 2 3 Tanga qayerda? Qo'limda. Hoppa deyman. Qarab turibsizki. Kazımcan, Kazımcan. Neçinci illeyemdir, kısım agen edim. Ki o iki günde yok atıp koydum de, anca kapı buyurdum. Yok atmayayım, özler yok gene kelledi. Hazır kellemişler kaldı. Hazır kellemişler. Hop, bu şöpeyti, şu yok algen nasıl hazı alasın da bugün. Endi o'tib ketdi o'tkinlar. Mana O'zbekistonda eng baxtli ayol shu Sattor akaning ayollari bo'lsa kerak. O'zbekistonda eng baxtli ayol Sattor akaning ayollari bo'ladi-da. Yo'q, hozir Anvar akamga ham aytayapman, eng baxtli ayol Sattor akaning ayoli nimaga deydi? Millionlab odamni alday olgan bitta xotinni alda olmaydimi? Mana shu, mana shu majburiyat paytda chiroyli bir mana hozir davramiz ketayotgan paytda men hozir bir qo'shiqqa navbatni bersam-da, keyin davom ettirsak suhbatimizni. Men hozir maqom yo'nalishida qoyil qilib ashula aytadigan sinimiz bor-da, mana Ozodaxon yorib o'tiribdi-da. Bugun ham bir chiroyli bir qo'shiq aytsak, marhamat. Yaraşır ya
çar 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 balak. Bugün güzel, latafetli bir sinimiz gibi oturttular. Meşhur teli başlığı, şaire, Mahin Sahan Komalova. Bana bugün davramızdalar. Beymalal, beymalal, çalıvırıyla. Assalamu alaikum, aziz yurttaşlar. Sizlerin avvalan bor mana shu studiyada va tele ekran orqali barcha muxlislarimizni, tomoshabinlarimizni ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Bayram muborak bo'lsin. O'zi Kozim aka ayol so'zini ma'nosiga bir urg'u beradigan bo'lsak, ayol so'zi o'zi oyning yoli degan ma'noga ega ekanda, qarang, oyni nuridan yaralganmiz. Lekin xursand bo'lmang. Yana bitta gap aytaman. Chevar egam ayolni bilasiz, erkakni oyoq suyagidan yaratmagan. Erkaklarni oyoq ostiga qolishini bizdek go'zallarni istamaganda Chevar Tangri. Ayollarni erkaklarni bosh suyagidan ham yaratmaganda. Ularni erkaklarni boshqarish bizga ham ravo ko'rilmagan. Bizni sizlar boshqaringlar iloyim. Çünkü hukmronlik erkaklarga yarashadi. Yaşayın, şu bilasiz aka, ayol qayerdan yaralgan? Erkaklari chap qovurg'asidan yaralgan. Ana, shuning uchun yetim bo'lib qolgan o'sha qovurg'a. Shu demoqchimanki, lekin bu bilan xursand bo'lmaysizlar erkaklar. Chap qovurg'a sal egriroq bo'ladi. Shuning uchun ham nalevaga ko'p yurib ketadi erkaklar. Yo, unday bo'lmasin u. Lekin biz egri qovurg'adan yaralganmiz. Buni hisobga olib qo'yinglar. Uni to'g'rilayman deb hech ham ovora bo'lmanglar. Toshni ostiga olsanglar ham, boldan ostiga olsanglar ham sinib ketishimiz mumkin. Yaxshisi bizday go'zal jonon va dilga orom beruvchi ayollar bilan murosa qilib yashaganlaring ma'qul. To'g'rimi? Endi men ham bitta she'r o'qib beraman. Mayli. O'tdi qancha, bu o'zimni ijodim. O'tdi qancha zamonlara, o'tdi qancha gumonlar. Ayol asli ojiz zot deb tosh otdilar yomonlar. Goh gul bo'lding, goh yer bo'lding, kaftlaridagi xoksor lik poyinga yiqildilar. Oxir o'shal osmonlar. G'animga da vatan bo'lgan ko'p zahmatli ayolsan, payg'ambarlar tug'ib bergan sen hazrati ayolsan, ko'zing yuvdi ishqning qo'li, bor bardoshga aylanding, osmonda oy muzlasa gar sen quyoshga aylanding, tumarisga aylanding sen, isyon bo'lding, xun bo'lding, o'zligini unutsa er, qirq qiz bo'lib shaylanding, ag'yor ko'rsa hayqirguvchi sher kelbatli ayolsan, bedov minib yurt asragan sen hazrati ayolsan, qoroqlaring so'zlay deydi, so'z ayt bugun ayolim, sen o'zbaki nomusimsan, sen millatim ham orim, Alla aytgin bor sehrla ulg'aytirgin dunyoni, axir qara kaftlaringda qolur meni savolim, sen onamsan, sen singlimsan, ko'p mehnatli ayolsan, sen hazrati ayoldirsan, sen hazrati ayolsan. Ey yashang, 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 Mahin Sahan, rahmat. Chiroyli qiziq-qiziq voqealarni gapirib berdi, mana she'ringizdan undan ham chiroyli. Mana katta yoshliklar yaxshi bilishadi. Ekran xandasi, tele miniatyuralar teatri bo'lardi. Mana shundagi faol ishtirokchi butun bizani o'zbek xalqimizga Muhammad Chato nomi bilan tanilgan. Bugun mana Abduxoliq ekan boshidan boshlab yubordilar o'zlari. Men rasman bir tanishtirib qo'y deb yana mana Abduxoliq mana endi so'zsiz. Men u paytda Chato bo'lgan bo'lsam hozir Mo'min qobil mayim bo'ldim Ali singilim aytganday. Qovurg'am qinshayib ketgan ekan. Shuni to'g'irlab hozircha mo'min bo'lib yuraman. Endi mana navaramni ham ko'ngli o'ksib qolmasin.
o'zi hammasi guruhpa bo'lib kelmoqchi edi. Bir 100 105 liga kirganda mo'min qabul bo'lib yursangiz bo'ladi. Hozir yozsiz hali. Navaramning ismi ham Nigoraxon. Xo'p. Ko'rdingiz davrada Alvarjonga qanaqa xirom aylab raqsga tushib ketdilar. Endi bunda ham bir yaxshi atagan sog'am bor. Xo'p. Ibrat uchun. Xo'p. Ibrat uchun boshqa yosh qiz navaralarimiz, singil jonlarimiz adabda ibrat bo'lsin. Mehrda ibrat bo'lsin. Ne ne raqqosa yetti qiz yulduzlarni ko'rganmiz ha, Sattorboy aka. Qani sovg'ani ko'rsating. Sovg'a meniki unaqa qimmatbaho sovg'a emas, endi yosh o'tganda pensiya olamiz bir arzimagan. Shundan lekin nomi ulug' sufrasi quruq sovg'a ham emas. Buni ma'naviy tomoni boyda. Qani qani? Mana shu dasromol. Mana shu o'zi jibil sovg'usiz dasromol. Mana shu palakatda deb otellar Dezimonani bo'g'ib o'ldirgan deyishadi tarixda. Lekin buni momola nabiralariga chetiga jiyay tikib o'rtasiga kattar qilib sovg'a qilib bergan, to'g'rimi? Mana parkan, zarkan hamma nega bilmayman endi. Shuning uchun mana shu momamizni, bobomizni niyatini uyqash qilib beryapman. Dasromol bu, Nigoraxon. Yuzlaringni artganingda meni eslaysan. Kulganingda so'lagan og'zingni artasan. Qo'lingni artganda eslab yurasan. Ustoz, bunga ham shoirona tilda bir bog'im shig'irda aytib olsam. Sovuq so'z u dasromolcha. Undan ko'ra qara atrofga boq. Kurtak yozar o'rik olcha. Yangi uylar qancha qancha. Qurasak misqani. Oho! Ancha. Bitta tilagim hammanglar uchun, umuman bizni tomosha qilyotganlar uchun, ayollar to'g'risida quyoshdan yuksakda yashasin ayollar. Gurgirassin, semirsin, yo'q demasin. Bilib yashasin ayollar. Ayrim ish yoqmas, ish yoqmasa. Menga o'xshagan mahamatxonlar qurbon bo'lib ketsak ham ayollar yashayursin. Dovr sursin, javl urib, javlan urib xonadonni to'rida duxoga xojona bo'lsin. Ana. Yashan, yashan. Tosh bo'lsa. Mana endi davramizda aziz do'stlar, men hali aytib o'tgandek Lola opamga o'xshagan yana bir do'stimiz borlar. Ularni mehmonimiz deyishga tilim bormaydi. Mezbon sifatida mana juda ko'p mana shu ko'rsatuvimizga olishda yordam berib kelishadigan mana tadbirkor do'stimiz G'anisher o'tiribdilar. G'anisher, bir o'zingiz tabrik so'zlaringizni ayollarimizga mana mikrofon. Marhamat. Momolarimiz, onalarimiz, opa singillarimiz, qizlarimiz, nevaralarimiz barchasini tadbirkorlar nomidan tabriklayman. Tabriklar. Bugun aziz do'stlar davramizga juda bir chiroyli bir qiziq voqealarni, qiziq hangamalarni gapiradigan bugun mana yaqinda tashkil topgan bir guruhni men taklif qilmoqchiman. Mana bu yerda o'tirishibdi Shapaloq degan guruh. Marhamat, navbat sizlarga. Bir lahzada yaralgan dunyo, taralganmish quyoshning nuri, muallaq yerning turishi, boshlanganmish inson turmushi, barcha maqtov Xudoga bo'lsin. Keyingisi uning rasuliga, bismillohdan yaralgan olam, onalardan tug'ilar odam. Mana shu onalarimiz borlari bizning baxtimizga bor bo'lsinlar, onasi o'tganlarning ruhlari shod bo'lsinlar. Rahmat sizlarga mana. Ahmad Abduvohid aka, tanish sog' bo'lsin, boringizga shukr. Endi menga navbat bersangiz, bermasangiz ko'rib turibsiz. Ko'rsatuvni boshdan buyon Xudoga shukr tinganim yo'q. Faqat bir amallab o'zimni to'xtatib turibman. Mahmud opamni ko'rib xursand bo'ldim. Bo'lgan voqea Parkentda bir xizmatdamiz. Men endigina san'atni boshlagan paytlarim boshlovchilik qilaman. Hali yosh yigitchaman. Parkentda bir to'ydamiz, katta davrada Shirali Jo'rayevlar kelgan, Ozodbek Nazarbekovlar, juda katta ustoz san'atkorlar kelgan. Men birinchi marta to'yga borishim, yana o'sha yerga borganman-da. Hayajondan nima deyishim bilmayman, nima qilishimni bilmayman. Yaxshi bir tajribaliroq ustoz san'atkor borgan ekan boshlovchilikka. U kishi davrani olib boryaptilar. Bir mahal Mahnisa opam keldilar-da. Mahnisa opam,
Men çıkıp gapirishga gapiramanu, lekin to'yda sal boshqacha eshitiladi mani ovozim. Mani ovozim qaltiraydi dedilar. Ovozimda qaltirash bor dedilar. Men aytdim, opa, siz bemalol qo'rqmasdan kirib chiqib gapirib yurursangiz bo'ladi dedim. Nimaga dedilar? Men aytdim, sizning ovozingiz qaltirar ekan. Mani tizzam qaltirayapti. Men hech qayerga qimirlay olmayapman. O'tirgan joyimda qolaman dedim. Ayollar ana shunaqa jasoratli. Ayollar bor bo'lsin. O'zbek ayollari ayniqsa o'zi uchun yashamaydi. O'zbek ayoli turmushga chiqquncha, undan keyin sal yana azgina yashaydi farzandli bo'lguncha. Farzandli bo'lgandan keyin faqat farzandi uchun yashaydi. Mana bir o'zbek onasiga, masalan sizga qo'lingizga bir 5 million so'm berib, boring ona bir dam olib keling desa nima deysiz? Ko'zingiz qiymaydi. Ko'zingiz qiymaydi. Mana o'zbekning ayoli. Mana o'zbekning ayoli. Yo'q deydi, to'xtab tur bolam deydi. Pulni berma demaydi. Pulni oladi. Ha, duolar ham qiladi. 50 millionlik duo qiladi, 45 million qarz bo'lib qolasiz. 5 millionni oladi. Xudoyo, xudovando. Nimaki gap bo'lsa, hamma duolarni aytib pulni olib, men bunga dam olmayman deydi. Men buni bolamga olib boraman, bolamni oyog'iga bitta oyoq kiyim olib beraman deydi. Mayli ona, 5 million bolangizning oyoq kiyimi uchun 10 million dam olishingiz uchun oling ona. Bitta dam olib keling desa xo'p bo'ladi bolam deydi. Rahmat deydi. Pulni ber, u yoqqa aralashma deydi. Sen pulni ber deydi. Kichkina o'g'lim o'qishga kirgan, men shuni kontraktini to'lab qo'yay deydi. Ona, mana 15 million kichkina o'g'lingizning kontrakti, 5 million kattasini oyoq kiyimi, o'zingizga 50 million beraman. Bir marta o'zingiz uchun dam olib keling. Iltimos ona desangiz o'zbek ayoli xo'p deydi. Yo'q demaydi. Sen pulni ber deydi. Sen pulni bergan 50 millionni oladi-da. Endi dedi, men bolamga bitta uy olib qo'yay dedi. Chekara odam bo'lsa ham, bir xona bo'lsa ham uy olib qo'yay dedi. A, ona dam olib keling bir marta. Yo, sabr qilib tur dedi. O'g'limni uylantiray, qizimni uzatay, dam olaman. Keyin dam olaman. Qayoqda? O'g'illi uylantiradi, qizni uzatadi, undan keyin navara boshlanadi. Milliard bering, dam olmaydi. Dunyolardan voz kechadi, boridan voz kechadi, faqat bolasi, bolasini bolasi uchun yashaydi o'zbek ayoli. Qarsaginglar o'zbek ayollarga. Yoshlik qildim men yoki beboshlik, seni zor-zor yig'latib ketdim onajon. Bo'shlik qildingmi sen yoki g'amxo'rlik, menga azor berging kelmas onajon. Farzanding bo'laman jigarbanding man, mendan yuz o'g'irging kelmas onajon. Dilingni og'ritib ranjitgan bo'lsam kechirgil meni sen, kechir onajon. Yashang, yashang, rahmat qasam bor. Kanjani sağ olsun. Kanı size mi nefret mi açış şekli? Kanı? Ha, ben geçe cüde çıralı gaplar yapırıldı, şiirler okuldu. Ben bana şu 8. Mart hakkında iki de üçte bir hangamalar ait bir mahçıma. Merhamet. Bola otastan suriyet gelmiş, değil mi oradan ege? Nemege 8. Mart kızıl boyağda yazılgen, bilgilengen dese, ey bola canım bu erkeklerde kanı bilen bilgilengen. Deb hazırlaşarken, o'sha do'konlar, bilasiz, gul do'konlari, sovg'a do'konlari 8 mart kuni maza qilib ishlaydi. Bir yilda bir marta maza qilib ishlaydi. Ana shu bir do'konga bitta akamiz kelibdi-da, sovg'a tanlayotganmish. Do'konchi qaysi biridan beray desa, tanlayapman desa, nima tavsiya qilasiz? Mana bundan oling debdi, yo'q debdi. Mana bundan oling desa, narxi to'g'ri kelmadi. Bu desa, u bitta narsa bor debdi. Hammaga to'g'ri keladi debdi. Hamma ayolga yoqadi debdi. Nima desa, mana bakalla oling debdi. Yozuv bor. Yagona sevgilimga degan debdi. Hamma ayolga yoqadi bu gap desa. Bo'pti debdi. Ana shundan 5 ta o'ra bering debdi. O'rtalar, endi mana bugun Lazga ansambli mana kelib o'tirishibdi. Ming rahmat bularga, rahbariyatiga. Mana raqqosa, raqqoslarimizga katta rahmat. Chiroyli bir raqs ko'rsak, keyin davom ettirsak suhbatimizni. Marhamat.
Eğer de bana şu koşularımız bilen, bana şu rakslarımız bilen, az yine bolsaydı konuyla hüsnülük kırtı olgen bolsak, eğer keyfiyetlerini az yine kötere olgen bolsak, demek bizi hizmetimiz zayi etmedi. Kahraman şairimiz, Özbekistan halk şairi, Özbekistan kahramanı Erkin Vahidov, insan bilen triktir insan, muhabbettir hayatının başı, Adam zotga baxsh etadi jon odamlarning mehr quyoshi deydi. Bir-birimizga bo'lgan mehr oqibat ko'tarilmasin. Doim sog' bo'linglik, salomat bo'linglik. Men yana bir bor mana shu ayollarimizni hurmatli munis onaxonlarimizni, latofatli go'zal opa-singillarimizni, barcha ayollarimizni mana shu 2 kun, 3 kundan keyin kirib keladigan chiroyli bahor bayrami bilan tabriklayman. Sağ bo'linglar, salomat bo'linglar. Yaxshi kayfiyat sizlarni tark etmasin doim. Yana chapalaydi, didorlashguncha omon bo'linglar.